Assalomu alaykum parkin chorvalari, YouTube kanalimiz obunachilari, chorva ishqibozlari, yaxshi parodali buzoqlardan so'ragan akalarimizga mana. Mana. Bular uji to'liq yemga ovqat kirib ketibdi, kepay yerkan. Beda berar ekansiz-a, do'da? Ha, beda. Ha, beda. Hozir mana qaysi biri sotuvdi do'da buni? Qizilni sotasiz. Ikkalasi ham bir-biridan go'zal, bunisi gibrid ekan. Mana qizil. Bunisi sementalmi bu? Semental. Semental. Ishonchli fermadan olgan o'zlari uchun. Mana hurmatli obunachilar, sizlarga yedi-ishtilarni ko'rsatish maqsadida mana ovqat soldirdik. Mana. Jonivor ishtiqalari zo'r, ko'z tegmasin, mashalloh. Bunisi ham bir-biridan go'zal buzoqlaringiz. Do'da ma'lumotlarni bering. Ma'lumot 4 oylik bo'ldi. 4 oylik bo'lgan. Bo'yi 1 oldi. Ha, boya o'lchadik. Orqasi 1 oldi 1 metr chiqdi. Mana. Sizlarga yedi-ishtilarni ko'rsatish maqsadida. Toza. Mana. To'liq ovqatga kirib ketgan. Bo'ylarini aytdik. 4 oylik. Bular zagonda o'tar ekan-a? Ha, zagonda. Ha, salqin mana. Zagon nuqtalanmagan hali buzoqlar. Do'da narxini nech pul qo'yamiz qiziquvchilarga? 9,5 qo'yamiz. 29 million 500 ming. Ozgina o'tar joyi bor, kelishamiz. Savdosi bor. Bor, savdosi bor. Buni ilosgan fermadan olib chiqdimi? Ha, fermadan. Fermadan olib chiqaman. Yoshligini olib qo'yamiz. Yosh, ha. Sut berardilar unda. Ha, Sut berib, boqishgan, sababini qilishgan, mehnatini qilishgan. Mana hozir endi bularga sotishga to'g'ri kelib qoldi. Mana shu qizilni sotuvga qo'yishibdi mana. Parkent tumani, Toshkent viloyati Parkent tumani Surxu mahallasida bizlar. Bir-biridan go'zal buzoqlar. Mana. Kepa yeydi, beda yeydi. O'zinglar uchun yana yaxshi ratsionda boqib olasizlar. Telefon nomerlar ekranda bo'ladi, hurmatli obunachilar. Do'da 29,5 milliondan xayri bor, savdosi bor. Kelishadigan joyi bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana aka, vodiydan, vohadan kuzatayotgan chorva ishqibozlari akalarimiz mana. Sizlarga ham taklif. Hammaga rahmat. Kanalimizga podpiska bo'lib qo'yinglar. Shunda keyingi videolarimizni o'tkazib yormaysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.